hani Bahromjon Qo'chqorimiz misol hozirgi kunlikda 150 kilo misol bu Qo'chqor. Endi men sizga bir 50 kilo tirik vestagini aytay, kichikrog'ini. 50 buni rejim bilan baqish kerak-da, boshida boshlayapti turib. Bu organizmda har bitta qo'yni ichagi yem yemagan qo'ylarni ichagi ingichka bo'ladi. Misol ingichka bo'ladi. Siz uy sharoitiga olib kelib yemlashni, bo'rdoqchilikni boshlaganingizdan keyin bu ichak kengayadi. Kengayib qalin bo'lib beradi. Keyin bukmaydi. Bu birinchi o'chirda bo'shtirib qo'ymasangizgina keyin baraka topasiz. To'g'risida foyda qilasiz. Mana bu, masalan, bu qo'yimiz 24 soat ichida, 24 soat ichida 3 rejimda berishni boshlaymiz. 24 soatda har 8 soatga bo'lib qo'yamiz. Nimaga? 8 soatda kirgan yem oziqasi 8 soat ichida уже plus minusga ajraydi. Vitamini, oziqasi, axlati ajra bo'ladi. Keyin yana 8 soatdan keyin organizm ishlab bo'lgandan keyin yana 8 soatdan keyin yem beriladi. Va har bir kunda bir sutkani 3ga bo'lib qo'yasiz-da har 8 soatga. Keyin bu organizmi nima bo'ladi? Bo'kmaydi. Hali ishlab chiqarish yaxshi bo'ladi. Endi xatolarni ham aytib o'tgan endi ko'pchilik. Ertama soat 7 da turib 8 da yo yem beryapti. 12 11 da yana bitta yem berib qo'yapti. 4 soatdan keyin yana bir 5 4 da yana bitta 4 soatdan keyin 12 soat ichida uji 2 kilo yemni berib qo'yapti, u bo'kib qolyapti. Tushunyapsiz? Ha, uni 3ga bo'lib har 8 soatdan keyin bersiz, bu bo'kmaydi, organizm bir xilda bo'lib oladi. Keyin buni aytib o'tish kerak. Bu hayvon o'zi tili yo'q bo'lsa ham shunday o'zi bilan aytib beradi. Menga ko'p yem berib yuboryapsiz, menga oz yem beryapsiz deyotganini. Yo, men to'yyapman deyotganini axlatidan bildiradi. Masalan, shu qo'ylar. Masalan, suyuq bo'lib ketsa axlati, demak unga ko'p yem berib yuboryapsiz, kuchli yem berib yuboryapsiz. Ha, masalan, kichkina qilib quyonga o'xshatdi, hali qo'yga o'xshatdi. Nima qilsa axlat u to'ymayapti, unga kamroq beryapsiz.